Assalomu alaykum, Show Business odami kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizni tabriklar bilan boshlaymiz. Uzbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayevaning shukrona kuni. Ma'lumot o'rnida Nasiba Abdullayeva 1961-yil 15-noyabr kuni Ko'xna va Navqiron Samarqand shahrida Melik Yarmuhammedov oilasida tavallud topdi. Maktab bilan bir vaqtning o'zida musiqa maktabining akordeon bo'limiga ham borgan. O'rta ta'lim maktabini tugatgach, Samarqand davlat arxitektura oliygohiga o'qishga topshiradi. Afsus kira olmaydi. Shundan so'ng Samarqand musiqa maktabiga o'qishga boradi. 1979-yilda Samarqand musiqa studiyasini, 1989-yilda esa Toshkent davlat madaniyat institutini tugatgan. Dastlab ijodini xalq qo'shiqlaridan boshlagan. Nasiba Abdullayevaning repertuarida o'zbekcha, forscha, ozarbayjoncha, arabcha, tojikcha, ruscha va boshqa tillardagi qo'shiqlar ham o'rin egallagan. 1993-yilda esa O'zbekiston xalq artisti unvoniga sazovor bo'lgan. Bundan tashqari xonandamiz aktrisalik mahoratini ham sinab ko'rgan, bir necha filmlarda rol ijro etgan. Yulduzingni ber osmon filmidagi Baxt o'zi nimadir qo'shig'i ko'plab muxlislarning qalbidan chuqur joy egallagan. Nasiba Abdullayevaning ko'plab qo'shiqlari hit darajasiga chiqqan. Jumladan Bari gal, Qora ko'z boy boy, Orzu, Mening jamila qizim, Qaldirg'och, Baxt o'zi nimadir shular jumlasidandir. Kanalimiz va barcha muxlislar nomidan Nasiba Abdullayevani yana bir bor tavallud ayyomlari bilan muborakbod etamiz. Dasturlarimizni kuzatishda davom eting, bizdan uzoqlashmang.